Ayoldan so'rashdi: "Sizningcha haqiqiy er kim?" Ayol javob berdi: "Jerkiyvermay chiroyli nasihat qiladigan, titkilayvermay ishonadigan, yig'latavermay kuldiradigan, oyoq osti qilavermay boshiga ko'taradigan, itoatni qadrlaydigan, ibodatni sevadigan, suyansa bo'ladigan, haromdan hazar qiladigan, Robbisiga bandalikda ahli ayolini ham ergashtira olgan er haqiqiy erdir", deya javob beribdi. Ayoldan so'rashdi: "Sizningcha haqiqiy er kim?" Ayol javob berdi: "Jerkiyvermay chiroyli nasihat qiladigan, titkilayvermay ishonadigan, yig'latavermay kuldiradigan, oyoq osti qilavermay boshiga ko'taradigan, itoatni qadrlaydigan, ibodatni sevadigan, suyansa bo'ladigan, haromdan hazar qiladigan, Robbisiga bandalikda ahli ayolini ham ergashtira olgan er haqiqiy erdir", deya javob beribdi.